Assalomu alaykum, Ansor Mebel kuzatuvchilari. O'zbekistonda soat millari soat 3 bo'ldi tongi. Barchaga xayrli tun. Biz esa mijozlarimizni talablariga binoan va'da berganligimiz tufayli mana zakazlarni tayyorlab qo'ydik. Ansor Mebel har doim mijozlari uchun xizmat qiladi. Ertaga ma'rakalari bo'lganligi tufayli mana o'sha Meduza deb ataluvchi yangi турецкий fasondagi уголок imizni tayyorlab berdik. Razmerlari 3.40 ga 2.20 bo'ldi. Xo'p, katta tarafi 3.40, kichkina tarafi 2.20, to'rtta pufikchasi bilan birga. Materiallari турецкий materialdan bo'lgan. Juda ham yumshoq. Maza qilib o'tiradilar. Azizlar, sizlarga ham shunaqa турецкий Meduza deb ataluvchi уголок imizdan kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Kuzatishda davom etinglar.